1, 2, 3. Oo, mana nihoyat bittalar. Pul yutuqli o'ynamizani kim bilandir olmoqchimiz. Faqat ishtirokchi ukamlar bilan. Qani go, ketdim. Aka, assalomu alaykum. Mayli, birdan desa, aka, qaranglar, pul tarqatadigan, pul o'yinlarni qiladigan blogerman. Hozir men pulni tashlab yuboraman, o'sha olsanglar, mana shu bo'lsalarniki bo'ladi, aka. O'ynab ko'rasizmi? Qarang, aka, o'yin shartini tushuntiraman. 1 dan 5 gacha sanayman, o'sha oralardan любой время da tashlab yuboraman, o'sha olsangiz pul sizniki bo'ladi. Qani, ketdi. Qo'lingiz bilan bunaqa qilish, o'rtasida qilishingiz kerak bo'ladi. 1, 2, 3. Voy, gap yo'q, уже birinchidan 20 ming bitdilar. Qani go, ikkinchi ishda siz ham o'ynab ko'rasizmi? Qani go, siz bilan ham o'ynaymiz. O'ynadingizmi pulga? 1 dan 5 gacha sanayman, o'sha oralarda любой время da tashlab yuboraman. Qani go. 1, 2, 3. Voy, aka. Birdan keyin tashladim, to'g'rimi? Haqqoniy, siz ham o'ynab ko'rasizmi? Keling, mana. Qarang, любой время da birdan keyin. Qo'lingizni bundoq qilib turishingiz kerak. Bir. Tutolmadilar. Kim ishtirokchi bo'ladi? Gel. Keling, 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 aka. Shuni agar pulni usha olsangiz, pulni qo'yishga bo'ladi. 50 ming so'm. Qolmadi. Hamma pul yutqazib yubordingiz o'zi. 1, 2, 3. Voy, aka, oddiy tema, oddiy tema. Usha olishingiz kerak. Qarang. Agar birinchi usha olsangiz, yutqazib qo'yasiz. 1 dan 5 gacha. 1, 2, 3. O, aka. Keling, aka, olasizlar. Qarang, go. 1 dan 5 gacha, любой время da. 1, 2, 3. Voy, aka, lekin vaqtida o'sha o'tdingiz degan bor. Ozgina qoldi. Ikkinchi marta. 1, 2, 3. O, aka, bir xil vaqtda qo'ya olmayman. Keling, ukamiz, a. 1 dan 5 gacha, любой время da. 1. O. Keling, keling. Yo'q, kelman, pul Mana bor, endi to'yasizlar, tez o'ylaylik, video vaqtida qo'yib ketadi, qaranglar, katta. Bir qo'lingizni. 1, 2, 3. O, mana nihoyat bitta 20 ming so'm sizga joningiz sog' bo'lsin, aka. Bir Timur брат ga подписка olib qo'yinglar, shu videoni aka like bosib qo'yinglar, sizlarni yaxshi ko'ramiz, aka. Bo'ldi.